Bunaqa обзор ni har doim ham ko'ravermaysizlar. Qarshinglarda 65 ming dollar pul sarflangan GAZ 24 01 mashinasi. Ko'ramiz. Okalar, menga zo'r motivatsiya bo'lish uchun like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mashina 15 sm ga uzaytirilgan, e'tibor berayotgan bo'lsanglar. Nimaga? Chunki bu mashina Lexus GS 350 ga полный shassisi yig'ilgan. Ya'ni bilasizlar, Lexus uzunroq bo'ladi, полный motor, ходовой, полный mana ham shassilarigacha, ramalarigacha Lexus qo'yganligi uchun 15 sm ga uzaytirilgan. Xullas, qo'pol qilib aytganda, Lexusga Volgani kuzovi o'tkazib qo'yilgan. E'tibor bergan bo'lsanglar, bu mashinani ikkita nomeri bor ekan. Oldiga 3 ta Z 4 ta 7, orqaga bo'lsa 3 ta 7 gaz nomer taqib qo'yilgan. Qirg'izistonda shunaqa yursa bo'lar. Oldi nomeri 12 ming dollarga olingan, orqa nomeri bo'lsa 1000 dollarga olingan ekan. Qaranglar, bu mashina o'zi namanganlik akalarimizniki, lekin bu mashina 1977-yil dodalarga, ya'ni Namanganda yashaydigan akalarimizni opa dodalariga SSR paytidagi Qirg'iziston prezidenti hadya qilgan ekan. O'sha bu mashina qadrli bo'lib qolganligi uchun hozir shu holatgacha olib kelishgan. Mashinaning ust qismidan qaranglar, to'rtta eshigiga доводчик qo'yilgan. Undan tashqari mashina cho'ktirilgan. Ya'ni qanaqa ma'noda? Ko'rayotganinglardek mana shu bamperdan past qismi ulangan. Oldi tarafi ham xuddi shunaqa. И undan tashqari to'rtta крыло, faqat mana shu joyini o'zi arka qilib chiqarilgan, balon крыло ga tegib qolmasligi uchun. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Lexus GS 350 ni motori turibdi. Qaranglar, mana shu oldi taraf boru, полный mana морда qismi. Oldi, mana amortizator turadigan joylari, полный shassilari, oldi muskatlari hammasi Lexus GS 350 niki. Motori, как положено, o'zini qandoq заводской joyda turadigan bo'lsa, xuddi shunaqa joyga заводской qilib joylashtirilgan. Konditsioner, gidravlika, hamma narsasi заводской da, hattoki tormozli sistemalari oldi va orqa ведущий qilib, ya'ni to'rtta balon tortadigan qilib заводской da ishlangan. Moshina oxirida qayerda ishlanganini aytib o'taman. Okey, bagajga keladigan bo'lsa, bagaj alohida tema qilib qo'yishdi, qarang. Subwoofer qo'yilgan, полный apparatura qo'yilgan, усилитель, protsessorlar, bu yoq tarafda tok ushlab beradiganlar, mana bu yoq tarafda yana to'rtta kolonkaga alohida усилитель, subwooferga alohida усилитель. E'tibor berishinglar mumkin, podium qilib yasalgan, hammasi итальянский, original alkantaradan qoplangan. Ayniqsa mana bu yerda turadigan joyini xuddi anavi bir chuqurga kirib ketganda chetini диодный.